Ey yo, bolalar bilan yaxshilar va qizlar, sizlar bilan man Sulton Mustafa bolalar. Yo, bolalar, bugun bizda biz sizlar bilan mana bu craft Minecraft 3 tane, короче, shuni o'ynab ko'ramiz a. Xullas, narigi videoni ikkinchi qismi bo'ladi. Qani, go bo'lmasam. Стоп, стоп, стоп. Yo, bolalar, значит, короче, biza buni стоп yozsa bo'lar ekan, okey. Xo'p, o'chirib tashlaymiz полный survival ultra Mustafa nomlaymiz. Okey. Endi esa u kartaga Shift kiramiz. Bu ikkinchi qism. Bala. Zerikib ketdi odam. Bala, 20 minutdan beri kutyapman. Kirsang kirda. Bo'lmasam bu video bo'lmaydi, блять. Блять, asabim buzilib ketyapti. Qachon kirasan u zo'rmonda? Bir video olyapman man u. Ramoya. Nima qorong'i o'yinga chunki javob yozib yulduzchalar berib yuboribman harom o'yinga. Voy harom, tez tez kirsang, блять. Короче, bolalar, o'yin man o'yinni otib yubordim, но lekin biz mana bu Minecraftni o'ynashimiz mumkin. Hozir server ochgandim, balki server ochilgandir. Hozir server ochgandim, ochilgan bo'lsa agar. И? Ishlamayapti. И ha, всё, internet. Internet kerak aytmoqchi nimaga server uchun. Internetim bor-ku, ishlat endi. Стоп, chiqamiz noldan. Qilsak chiqamiz. Noldan bitta tozalab yuboramiz. Tozalab yuboramiz. Noldan kirsak internet ishlab ketishi kerak. Ну, har bir o'yinda ham shunaqa bo'lishi mumkin. Ровно soat 3 bo'ldi. Bolaqa. Okey, 2 marta yig'ilibdi. 150 ta yig'ilishi kerak. Hatto internet o'chirib qo'ysa ko'rsatmas ekan. PvP craft magazine. Bor. Play PvP craft. Hey, блять, kirolmayapman menga. Mayli. Undan ko'ra sizlar bilan bu o'yinni o'ynab qo'ya qolamiz. Obunachilar. Mana biz o'yinimiz. Raqibimiz kim? Shu o'yinni o'ynaymiz. Raqibimiz Akula. Стоп, блять. Bu o'yin ham aksiga olib internet deydi. U jonimga tegib ketdi. Qachon? Raqibim ko'rsanglar, man raqibim bir jag'ini chiqarib yuboray. Let's start. Ay. Voy, buyoqqa. Hay, necha uchli bu? Endi ham ko'r. Bir-birimizga otamizmi? Ay, manga chekkazsan. Endi gaplashib olamiz. Boshida tushib qolmadimi? Ay, ay, buyoqqa. Endi qo'ymayman, massa yaramasdi. Yep. Voy, voy, voy. Voy, qana sharmandalik bu. Anaka, endi san menga bitta o'q tekkizoding. Endi men senga tekkizaman. Bu o'zimdan bir xil jang chiqdi. O'sha uchun meni yengyapti. Ke, дух. Bir gap qo'ying, mana ma. Endi ham o'lasan. Yo, what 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 what. Yo. Ikkinchi raund. Tayyor turamiz ikkinchi raundga va zarbalar boshlaymiz. Dus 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 dus. Ke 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 ke. Ay, billa. Oh, yomon uribdi. Ay. Keyingi raundda yeveraman sen, o'g'lim. Shu safar yengilmasam otini boshim qo'yaman. Yonjam jahlim chiqdi san. Yoshlanmasda xo'rlab tashlayman. Yapon. Oxirgi zarbam qarshi ol. Yana kutilgandek. Endi bu bratanni qafasga tashlaymiz. Uka, sen o'zing boshlading, o'zing yetasan. Mana yaxshi emas. Endi ham yo'q bo'lasan. Oxirgi zarbalarimni yeb ol. Короче, bolalar, buni keyingi qismini ishonsalaring obuna bo'lib qo'yinglar. Va like. 5 ta likedan keyin ikkinchi qismini chiqaraman. Qancha pul olishimiz ko'rsataman. 110 ming beribsizlarmi? Albatta.